Otam yo'q. Pul baxt olib keladimi? Yo'q. Baxt pulni olib keladi. Oila bola chaqa bo'lmasa baraka bo'lmaydi. Bir tiyin ham emas. Pul rol o'ynamaydi, значит. Yo'q. Mana bugun 500 ming dollar yo'qotasiz. Ertaga borku, oilani borku, u yo'qotsangiz qaytib topolmaysiz. 500 ming dollarni olsam omadingiz kelib qolsa, bir kun topib qo'yish mumkin. Bir ayolni zaft etish uchun borku, siz qalbigacha kirib borishingiz kerak. Qalbigacha kirib borib, undan bola chaqa bilan oila qurishingiz kerak. A buni qanday topasiz? Pulni borku siz biznes qiling, reja qiling, qayoqqa borib turib biznes reja qiling, topasiz pulni. Ha, lekin oilani siz mana qalbiga kirib bormaysiz. Pulni qalbiga kirib bo'lmaydi-yu. Pulni faqat aql bilan ishlatib topasiz. A oilani Hozir siz baxtlimisiz? Menmi? Inshaalloh baxtliman. Oilangiz bor, Oilam bor, pulingiz bor, pulim bor. O'ziga yetadi. Yasha sizga yetyapti. Otam yo'q.